Selamun aleyküm aziz dostlar, hürmetli dostlarımıza. Max Tuning'de Gentra avtomobili. Yenge, ofrangli Gentra'mızı. Bu avtomobilge kıberi gençlerimizde birma bir kursat sana besleyici hareket kılamız oldu. Xolisi. Hop. Yenge avtomobilimizi Magicar 99 ornatı verdi. Bu xolisi. Bunun komplekt oyunu götürürken blokları bulan. Hop. Yenge ornatılgen narsamızı TS monitor. Tabloları polni salon için ohrang donadigan qilindi. Rulları kojunni qilib berildi. Polni salon akvaprint i obshivkalari koja qilib berganmiz. Sidene chexol, ivamdaqa 8 da redline poliklar ham qilib berdik. Barobar ko'rsatib beramiz. Xo'p, obshivkadan boshlaymiz. O'zida bilsangiz, birinchi paysida material bo'ladi. Olib tashlab kojunni qilib berdi, chokla tushirib. Diamond akvaprintni taqib berdi. Komplekt taqildi. Mana bu ham zavodsiz qo'ymas. O'zida bilsangiz, birinchi paysida qora chiqadi. Bu takıldı, polni. Salon içine komplektdi ama oyunu götürdüğün knopkalarımızı oq rangda o'rnatgan qilib berilgan. Endi monitorimizni, rulimizni bitta obzor qilib beramiz. Rulimizni o'zim zavodskoy ruli, kojinni qilib berdi, rezinkali chiqqan. Rotol elegant qilib berdi. Xo'p, ikkita cheti perforatsiya koja qilingan. Tepa bilan pastki qismi gladki kojamizdan koja qoplangan. Xudo xolisa, yana diamond akvaprintlari komplekt taqilgan. Knopkalar hammasi monitorga ulab ishlatilgan. Unda xolis rulimizni cho'tki turtdi, ko'rasizlar. Ko'jani ham kachitsasi yaxshi. Tez javob bo'lib ketmaydi. Xo'p, monitorimizni TS CC3 6 ga 128 pamyatlisi o'rnatildi, xudo xolisi. Komplektida orqa kamerasi bor, zadniy kamerasi, o'zining Sony kamerasi, oldiga registratori ham o'rnatilgan. Mana bu, ko'rasizlar, registratorida old tomonini ko'rsatdi. Ha, plus zadniy kamerasini ham ko'rsatib beramiz. Bu xolisi. Mana bu ko'rsa ham bo'ladi. Kamerani bo'lsamiz. Zadniy kamerasi. Davr yotib qo'yamiz oldi kameraga, bu xolisi. Mana shundan chiqarishlari, ishlashi umuman zo'r monitor. Pamyat ham qotdi, cho'tki qotmasdan ishlaydi. Bu yotma obshivkamizni, kojalari komplekt, akvaprint, bu xolisi. Endi tablo to'rt tursili oq rangda o'zini zavodskoy naklikasiga qilib berilgan. Patfarnik yoqqanimizdan oxira yarkilari ishlaydi. Xudo xolisa hammasi joy-joyida ishlaydi. Kimga qiziq bo'lsa, kerak bo'lsa, shuna xizmatlarimiz murojaat qilaverasizlar. Xo'p, polikimizda 8 da redline, uni ham ko'rsatib o'tamiz. I tomonbi Carmen brendi ostidagi mana bunaqa original chexollarimizdan taqib berganmiz. Turetski material. Chetlari rossiyski kojadan qilingan, kachisasi umuman olganda yaxshi. Kimga qiziq bo'lsa, kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar, chiroyli qilib o'rnatib ishlatib beramiz, ishimizga kafolat beramiz. Mezikarlarimiz ham to'g'ri ishlaydi, 909. Bizani kuzatishda davom etinglar, bizdan uzoqlashmanglar, e'tibor uchun katta rahmat.